savol mumkinda ho'p namozda o'tirganda bir domladan im bor domladan so'ragandim salom berishdan oldin o'qiladigan duo bor rabbanatina shuni o'rniga allohimmaiiamimia shu duoni o'qigan afzalroq keyin men nimaga uni o'qish afzalroq desam ichida dunyoni so'raysiz namozni ichida namozida dunyoni so'ralmaydi deb aytgan edi o'shani so'ramoqchi edim namozda dunyoviy masalani so'ramaslik haqida fiqh bor fiqhda mavzu bor lekin qur'on oyatida kelgan duoni o'qishlik u dunyoni so'rash hisoblanmaydi qur'on oyatidagi duo olloh o'rgatgan duo ikki dunyoni so'rash islomni ta'limotida bor musulmon odam dunyoda xor bo'lib yashashga majbur emas bitta hodisa bor shu hodisa bugungi mavzuyimizga ham aloqador payg'ambar alayhissalotu vassalomga ergashish sunnatni ahamiyati to'g'risidagi hodisa sizni gapingizga ham javob bo'lib qoladi shu ilo masalasi bor allazina yuluna keladi qur'oni karimda Ha? ilo qiladiganlar ilo nima desa bir er o'zini ayoliga sen bilan yaqinlik qilmayman deb qasam ichsa mana shu qasamni otini ilo deyiladi mana shu qasamni ichgandan keyin 4 oy miqdorida ayoliga yaqinlik qilmasa ayoliga taloq tushadi ilo masalasi bu odamlar buni e, bir kishi musofirga ketsa to'rt oydan keyin taloq ekan deb e, masalani mohiyatini bilmay bunga burib yuborishgan bu bu masala emas odam erkak agar bir yil safarda -sa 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 ketib qolsa ham taloq tushmaydi taloq lahz bilan tushadi yoki ilo bilan tushadi ilo bir er xotiniga man san bilan yotmayman sanga yaqinlik qilmayman dedi qasam ichdi mana shu gapiga to'rt oygacha amal qildi to'rt oydan keyin ayolni ixtiyorida bo'ladi e, boshqa erga tegib ketishi mumkin iddasini o'tirib deydi ulamolar bu alohida fiiy masala buni qayerda keltirgan e, voqea hodisa -ha e, hadrati umar roziyallohu anhu qo'shnilari bo'lardi aytardilarki men bir zarur ish bilan palon joyga ketyapman ki san bugun hamma ishingni yig'ishtir masjidga bor rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan nima hodisa joriy bo'lsa yodlaysan kechqurun kelaman aytib berasan derdi hadrati umar keladigan kuni qo'shni boshqa ishga ketsa hadrati umarga iltimos qilardi ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kuzatishardi sunnat yo'q deyayotgan odamlar bu hodisalarga qanaqa e, ya'ni ma'no aytadi ular payg'ambar alayhissalotu vassalomni izma iz kuzatishardi o'zlari kela olmay qolsa qo'shnilariga iltimos qilishardi bugun o'tirib tur deb bir kuni hadrat tumar kechki u uyga keldilar kelganlarida qo'shni kelib eshikni taqillatdi hayajon bilan vahima bilan taqillatdi Hazrat Umar qo'rqib chiqib keldilar nima bo'ldi katta musibat bo'ldi nima musibat Ghassoniylar hujum qildimi dedilar chunki atrofda madinani atrofida bebosh odamlar bor edi g'asson qabilasini qo'riqchilari bular madinaga ki hujum qilish ehtimoli bor degan gap tarqab turuvdi ular hujum boshladimi dedilar yo'q undan ham katta dedi rim hujum qildimi vizantiya hujum qildimi qarang masalani mohiyatini kattaligini yo'q undan ham katta dedi nima bo'ldi payg'ambar alayhissalotu vassalom ayollari bilan ajrashdilar dedi hodisani qaray. sahobalarning payg'ambar alayhi va vassalomga e'tiborlarini qaray. sunnat yo'q deyotgan sharafsizlarning xoyilligiga qarang mana u sharafsizlarni dod dedilar Hazrat umarni qizlari hafsa Rasulullohning ayoli eh dedilar Hazrat umar hafsaga aytgan edima 3 kun bo'ldi shu gapni gapirganimga u hafsa o'zingni oyishaga teng qilma oyishaga teng bo'la olmaysan oishani o'zini o'rni bor u kishiga teng qilib rasulullohni ranjitma deb nasihat qilgan dima dedilar kiyimlarini ham chala chulpa kiyib to'g'ri masjidga keldilar payg'ambar alayhissalotu vassalom masjidga kirardilar namoz o'qirdilar bir balkonga o'xshagan joy bor edi balkonga chiqib o'tirardilar ayollarni uyga kirmayaptilar bittasiga ham ayollarni uyi hammasi masjidni atrofida oysha onamizni masjid uylari e, rasululloh dafn qilingan uy oysha onamizni uylari hafsani uyi zaynabni uyi hammani uyi yonma yon masjidga qaragan eshiklarga qilingan ki, kirmayaptilar ayollarni oldiga payg'ambar alayhissalotu vassalom ilo qilganlar bu hodisa bor o'sha haligi asal hodisasi bor bu alohida voqea ayollari bilan shu hodisa bo'lgan paytida dunyo masalasi o'rtaga ke kirgandan keyin ularga ki, aytdilarki dunyo kerak bo'lsa sizlarga dunyo man sizlar bilan yashamayman ilo qildilar yaqinlashmayman sizlarga dedilar agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa yaqinlashmayman dedilar bu islom ummatini o'sha paytdagi sahobalarni hammasini tashvishga soldi kirsalar masjidda odamlar yig'lab o'tiribdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalarida bo'lgan tashvish islom ummatining boshiga tushgan tashvish qilib qabul qilingan ha munofiqlar xursand bo'lgan ana endi ajrashib ekan ana endi biz gap so'z qilamiz ana endi oyshani gapiramiz ana endi hafsani gapiramiz deb munofiqlar o'tirgan o'sha paytda tezak ibn tezak kabi haromilari o'tirgan rasulullohni oilalarini kalaka qilamiz deb lekin sahobalar dard chekkan rasulullohni boshlariga oilalaridagi tashvishga vizantiyani hujumidan ustun deb qarashgan g'assoniylarni qaroqchilarni madinaga hujumidan ko'ra og'irroq bu musibat deyishgan rasulullohni kuzatishni oqibatida bu sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sochlarini tolasigacha kuzatib o'tirishgan sochlarida nechta oq borini sanashgan qadr tumar keldim deydilar payg'ambar alayhissalotu vassalom kirib ketgan o'sha şey, g'urfaga taqillatdim izn so'radim izn berilmadi qaytdim deydilar lekin qayoqqa boraman qizim rasulullohni qo'llarida ajralib turibdilar o'tirishga o'tira olmayapman, turishga tura olmayapman. yana qaytib keldim yana taqillatdim yana izn berilmadi deydilar yana qaytdim masjidda u yoqqa yuraman bu yoqqa yuraman keyin bir habashiy bola chiqdi chiqib umar dedi qaradim sizni chaqiryapti rasululloh arumar keldim deydilar kirsam payg'ambar alayhissalotu vassalom bo'yrada yotibdilar bo'yda xurmoni shoxidan yasalgan bo'yrada meni ko'rdilar turdilar qaradim deydilar yelkalariga orqa yelkalariga iz tushgan bo'ylani qattiqligidan iz ko'rinib turibdi mundoq xonaga qaradim deydilar payg'ambar alayhissalotu vassalomning uylariga qaradim bitta bo'yra bor bitta visoda bor ya'ni visoda degani xurmoni shoxlarini e, orasida chiqib turadigan macharkaga o'xshagan narsa bor o'sha macharkaga o'xshagan narsadan qilingan yostiq bor bitta choygum nimadir bor bitta ilingan yana egarga e, e, o'xshagan yoki qamchiga o'xshagan narsa bor xonani ahvolini ko'rib xo'rligim keldi deydi umar ya rasululloh hozir shu soatda rim imperiyasida rim imperatori par yostiqlarda yotibdi siz butun olamga rahmat bo'lib kelgan zotsiz butun olamga rahmat bo'lib kelgansiz sizni yotgan to'shagingizni qarang dedim deydilar shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam: "Ya Umar, atarda lahum ad-dunya alayhissalotu al yo dedilar. rozimasmisan ularga dunyo bizga oxirat bo'lishligidan mana shu rivoyatni keltirganda ulamolar aytadi payg'ambar alayhissalotu vassalom bizga oxirat deganlarida de, islom ummati davlat jamiyat o'laroq hammamiz kambag'al bo'lib yashashimiz kerak deganlari emas bu payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari uchun ixtiyor qilgan taqvo zuhni misolini keltirdilar payg'ambar alayhissalotu vassalom taqvodorlarni ham imomi edilar va dunyoda yaxshi yashagan odamlarni hamma narsani yo'qot bo'ydida de yot demaganlar demadilar de, o'rni ki, kelgan paytida shunday kiyimda namoz o'qidilarki u kiyimning narxi hozirgi kunda ikki yuz ming dollar turadi taxminiy biz hisobini chiqarganimizda shunaqa chiqqan dunyoni tark qilish yo'q islomda lekin taqvo qilaman desa birovga tavsiya emas u o'zingiz taqvo qilaman desangiz dunyoni orqasidan quvmang dunyoni ketidan shunday quvdinglarki hatto qabrga borib qoldinglar bilmay qoldinglar dunyoga shu'ng'igan odamning muhim ishlari qolib ketadi Dunyoning ichida qolib ketib qoladi payg'ambar alayhissalotu vassalom buerda o'sha siz aytayotgan dunyoni so'rash faqat dunyoni o'zini so'rash bo'lsa joiz emas payg'ambar alayhissalotu vassalom taqvoda imom edilar peshvo edilar odamlarga eng to'g'ri yo'lni eng yaxshi muhim vazifani ko'rsatdilar ibn abbos roziyallohu anhuo hadrati alining roziyallohu anhuni tavsiyasi bilan haruriyada havorishlar bilan bahsga borganlar o'shanda juda go'zal chiroyli qimmatbaho kiyim kiyib olgan ekanlar borsalar havorishlarni birinchi savolini qarang san sahoba bo'lsang ey ibn abbos sahoba bo'lib turib dunyoga berilib ketibsanmi deyishgan kiyimni ko'rsatib dunyodan yuz o'girishlikni boshqalarga ya'ni ko'rsatish o'zini taqvodor qilib ko'rsatish xolis qilib ko'rsatish bu g'urur siz taqvodormisiz <laughs> olloh biladi o'zingizni taqvodor demang tuzakku anfusakum o'zinglarni oqlamanglar qalbim pok demanglar alamu kimni taqvodorligini kimni qalbi pokligini olloh biladi meni qalbim pok deyish bu kir jumla bu havorishlar o'zini pok derdi ibodatga g'urur bilan yaqinlashishardi biz ibodatda zo'rini qilamiz deyishardi kiyimlari o'lda jo'lda edi ibn abbos ustidan kulishdi dunyoga işte. berilib ketibsizmi deyishdi shunda ibn abbos aytdilarki man rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu kiyimdan ko'ra chandon chandon qimmatroq bo'lgan kiyimda namoz o'qiganlarni hayit namozini o'qiganlarni ko'rganman dedi ergashishlikda shu rasululloh dunyoni kerak bo'lgan paytida qo'llarida e, kerak bo'lgan paytda oyoqlarini ostilarida kerak bo'lgan paytda uchtaloq qo'yyorib yashadilar uch kun ketma ket qozon qaynamasdi dedilar oysha onamiz hozir ma'lum bo'lyapti bir kunda to'rt mahal ovqatlanish emasligi bir kun och yurib bir kun to'q yurishlik yaxshi ekan bir kun och yurib bir kun nimadir yeyib yurish tibbiy tomondan ham yaxshi ekan agar e'tiqod ma'nosida buni bilsak sunnatga ergashsak saodatga ergashar ekanmiz demak namozlarda robbana atina fid dunya hasana deb to'xtab qolsangiz bo'lmaydi va fil axiroti hasana desangiz vaqina azabannar desangiz bo'ladi chunki mana shu oyatni yuqorisida degan oyatni boshlog'ida bor shu faqat dunyoni so'raydiganlarga oxiratda hech narsa yo'q lekin dunyoni ham so'rab oxiratni ham so'rab jahannam azobidan qutulishni e, so'rasangiz yaxshi bo'ladi bu ma'qul bo'ladi ilo masalasi keyin qur'onda oyat nozil bo'ldi payg'ambar alayhissalotu vassalom ilodan voz kechdilar e, hafsa onamizga hadrati umar roziyallohu anhu borib o'sha yerda dakki berganlar vey hafsta man sanga nima degan edim payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'nglini ko'tarish uchun o'zi hozir qaynonalar qaynotalar qizini tarafini oladi hadrati umar ki qizimni urushdimki rasulullohni ko'ngillarini sal yumshatsam urushdilar nima degan edim sanga desam Sen rasulullohni ozor berasanmi biroz e, turtganlari ham rivoyati bor alloh va taolo barchalarimizni haq yo'lda bardavom qilsin hadislarni ahamiyatiga unga amal qilish ma'nosidagi jiddiyatga islomning muhofazasi uchun e, nomzod bo'lishga bu yo'lda xizmat qilishimizda ta alloh taolo tavfiq berishiga duo qilib so'rab qolamiz barcha savol bergan do'stlar birodarlar bergan savoliglarni alloh taolo ilm majlisidagi savollar ajri bilan mukofotlasin javoblarimizdagi to'g'ri gaplar allohni tavfiqi bilan xato nuqsonmi o'zimizdan nafsimizdan alloh taolo xatolarimizni o'zi e, kechirsin isloh qilsin haq yo'lda qadamlarimizni sobit qilsin